Bu kelgen dert otadı ketede. Bariga bordur savol javob. Hayotda qiynaldingmi? Nolimagin hech qachon. Shukr qila. Shukr qila. Ba'zida o'ylaysan, nimadir kuylaysan, tinglaysan. Buncha tuhmat, buncha dard. Qayerdandir paydo bo'ladi. Qilirsang halat. Chini qo'ya, chida bariga. Keladi hali yorug' kunlar. Hammasiga chin bu vaqt. O'ksinma. Ota-onang boshingda. Bu. Buna. Ota-onangni avayla asra. Hech bo'lmasin tag'in. Hayot o'zgarmaydi. O'zgarar inson. Sendan voz kechar kelurlar albatta. Bu hayotda tuxum to'xtama faqat. Hayot qonunlari bordir. Borliqlik sen emas. Adriana, tiger, jahon, aziz zarur, babur, alixon, islamchiga, assalomu alaykum.